Mana traktorlarimiz yig'ilib ko'chaga chiqazilyapti mana. Hayda yetol. Yusuf Motoda mana. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida. Ukalarimiz haydab kelyapti. Toshbaqaga qo'yilganmi bu hozir? Toshbaqadami? Ha, tezlashtiringlar-da. Ha, ana faqat anaqani bosib turish kerak, ey. Ey, stopni bosib turasan, xolostoyga qo'yib qilasan u narsani. Aha, xolostoyga qilasan, keyin endi ursang tagidagi endi ursang bo'ladi. Ana haydayapti-ku. Mana bitta haydab ketdi. Unda hayda, anaqasiga. Ana. Молодец. Hayda mana. Burilishlarni qaranglar mana. Agri Globe yangi mini traktorlarimiz. Hali bunaqasi birinchi marta kelgan. Mana 1105 tozasi zavodi. Sekin, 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 sekin. Frezasi ikkitalik pluglari bilan qo'shib beriladi. Buni to'xtatib ana unga olish kerak. 1105larimiz. Endi bloger emasmiz akalar, to'g'ri tushunasizlar. O'zimiz texnikalar hammasi. Nomerlar turibdi mana 90lik 005 41 45. Yana ekranga qo'yib qo'yamiz murojaat uchun. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani. Qashqadaryo Yakkabog' Perkurskadan 3,5-4 km yurganda o'ng qo'lda. Sharqsabzdan kelishda anaqadan Med kollejdan 7 km yurganda chap qo'lda. Prezident maktabi bor, Mevazor yozib turibdi mana, chap qo'lda mana. Yusuf Motoda. Yangi modeldagi 1105larimiz. Bir-biriga ozgina tiqiltirish kerak bularni. Hop, traktorlarimiz ko'p, yig'ilmaganlari ham bor. Hammasi ko'k rangda, zavod bular hammasi, zavodskoy. 1105lar yozilgan mana. Mana 1105larimiz zavod o'zi, motorni o'zida mana. 1105. 585 kilo og'irligi, 585 kilo. Unaqa 530, 535, 540 yoki 500 kilo yo 470 emas. 585 kilo og'irligi. Og'irroq qildirganmiz buni. Mana har xil traktorlarimiz bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar akalar, traktorlar sifati bo'yicha bemalol. Ruchnoy tormozlar ham bor, yangilik. Ruchnoy tormoz o'zida. Mana ruchnoy tormozlarimiz ham bor traktorda o'zida. Qisqa burilish uchun ikkitalik tormoz qilingan. Ikkita balonga alohida tormozlarimiz bor. Mana. Balonni ham sifatli balonlardan hammasi. Sifat bo'yicha ham garantiya o'ynayman hammasi bo'yicha. Toshbaqa anaqalari bor. Bu вообще yangi model. Xo'p. Mana datchiklari ham hammasi original datchiklardan. Ishlaydigan original datchik, moy datchik, akkumulyator datchik, suv datchik. Filtrlari ham yangi modelda filtrlaridan mana. Ki ana srazi akkumulyator uzib qo'yiladi anaqasida hammasini. Akkumulyatorni uzib qo'yiladi deyman. Mana bu jatka uchun alohida nasoslarimiz ham o'zida zavodskoy bo'lib kelgan. Unaqa qo'yilmaydi. Zavodskoy. Mana inshalarimiz ham original inshalardan. Unaqa oddiy inshalar emas, originali. Mana inshalar, original anaqalari. Mana oldi nasoska, orqa nasoska. Yo'q, bunisi oldi nasosi kelgan, bunisi orqa nasoska ekan ishlashi. O'zi turibdi orqaniki. 1105 Agri Globe traktorlarimiz. Mana. Yusuf Motoda ekranga nomerlar qo'yib qo'yaman. Optim dona mahalla kreditiga ham qilib beriladi. Yer yong'oq qo'yadigan apparatlarimiz ham bor. Ikkitalik puligi bor bular hammasini. Kartoshka qo'yadigan apparatlarimiz ham shunga tushadigan. 11-25 ming traktorlarimiz ham bor. Yeryog' kovlaydigan katta traktorga ham yeryog' kovlaydigan apparatlarimiz bor. Hali yana video qilamiz, bularni taxlab chiqib yana video qilib chiqamiz. Katta traktorlar uchun 2-10lik жаткаlarimiz ham bor. Zubr motobloklar и mini traktorlarga tushadigan жаткаlarimiz ham tayyorlangan, tayyor hammasi. Hozir traktorlar to'liq chiqarib olamiz ko'chaga, yig'ilganlarini, hali yig'ilmagani ko'p. Yana обзор qilamiz chiroyli qilib. Kvadrotsikllarimiz ham bor. Yo'ldan chiqazamiz hammasini. Akalar, aloqadamiz. Bu model O'zbekiston bo'yicha bitta bizda bor. O'zimiz olib kelganmiz. Boshqa joyda topolmaysizlar bunaqasini. Bunaqa sifatga egasini ham topolmaysizlar. Hammasi yangicha model. Mana hammasi yangicha modelda. Bunaqasi hali O'zbekistonda faqat bitta bizda. Ko'p joylarga o'zgartirishlar kiritganmiz, sifatlisidan qilib kelganmiz hammasini. Mana ustiga sakrasanglar ham bo'ladi, mana ustiga chiqib olib, men o'zim 101 kiloman akalar, mana. Mana ustiga sakrab turibmiz, hech qanaqa narsa yo'q mana. Bemalol. Ya mana bu sal qotirmabsizlar, ham joyini qotirish kerak. Ha. Mana akalar, mana. Hammasiga chiqib chiqishi mumkin mana. Mana bemalol. Mana. Hali bunaqasi O'zbekiston bo'yicha bitta bizda akalar. Ani birorta shunaqa ko'rsin. Bizga sifat bo'yicha talashib ko'rsin, ko'ramiz. Traktorlarga. Mana 90lik 005 41 45 Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida bu. Mahalla krediti bo'yicha 33 milliondan. Kredit bo'yicha 33 milliondan chiqadi mana. Akalar, 100 motorda. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz.